Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Hammalaringga salom. Mana hozir dolzarb bo'l ekan. Ko'pchilik menga nimada yozishadi, telefon qiladi. Damazim deydi, benzin yo'lsam pirpillab benzin toshib chiqib ketyapti. Perilvat bo'lib qolyapti. Deb mana bitta hozir bitta Damas kelgan ekan, shuni hozir ustiga o'g'nayapti. Bekamni ko'z qadidanligini mana hozir aybini paplovoydan topdik. Paplovoydan o'sha ko'payib ketgan ekan, ko'payib rasxoti ham ko'p, ortiqcha toshib, perilvat bo'lib, benzin ichida ketib ketgan ekan. O'shani hozir o'g'nayapti. Mana videochim bir boshdan ko'rsatadi, mana qatdan nima bo'lar ekan, mana ko'ringlar. Soyga qormaganda. Salomat bo'lay. Mana o'sha obunachilarim mana igna ugolka deymiz, hali ignasi bilan komplekt mana almashtiryapti. O'sha xili chiqib ketyapti, benzin ko'payib perevat bo'lib qolyapti, benzin oqib ketyapti degan deyotgan obunachi Damashq ko'xonlari mana shu ko'ringlar mana. Mana hozir o'shalarni yangilab qo'yyapti mana usta. Mana obunachilarim ko'ryoringlar, tag'an tog'a yaxshi tushunmadik demanglar, mana sizlarga yaxshi tushunish uchun mana hozir ignasini qo'yamiz yangi. Mana sizlarda hali toshib ketganlar hammasi ashu tiqilgan. Ishlamay qolgan. Ishlamay qolgan tiqilib. Tushunishmasa mana mukammal ko'ryoringlar. Ana qo'lini to'sib qolyapti. Hozir sozlanadi. Hozir ishladi? Ishladi. Mana hozir ishladi, tayyorlab qo'ydi mana endi mana. Endi xudo xolasa, uni o'rnatsa. Mana obunachilar hozir tayyorlab yangini qo'yib joyiga qo'yyapmiz. Endi xudo xolasa benzin oqmaslik kerak. Benzin rasxoti oz bo'lib yurishi oson bo'ladi. Aybini shundan topdik. Mana obunachilarim hozir o'sha yignasini komplekt qo'ydik. Paplovoyni hajmini, paplovoyni ham qo'ydik, urvenini qo'ydik, hozir mana.
ozaytirib. Endi qani perevat bo'lami ekan tag'i. Yuramiz. Perevat bo'layotgan joylar mana shu yerda. Mana shu yerda ko'ryapsizlar. Asosiy iglovoydi. Ha, asosiysi. Bizning oqib ketar ekan. Qani yurgizchi? Bir shishatsga berib yuboramiz mana. Ana mashina yurdi. Gaz berelichi, gaz berib yuborchi. Mana obunachilarim endi perelevat bo'lmaydi endi. Mana bir xilda yuraveradi. Ha, mana shu hozir ayrim damazlar hali benzin oqib ketyapti, rasxoti ko'payapti. Perelevat bo'lib qolyapti deyotgan obunachilarimga mana shu ko'rib olinglar. Mana shu holat. Mana shu yerda o'lasalaring o'naradi o'sha. Mayli, sog' bo'linglar obunachilarim.